O'zbekiston terma jamoasiga Kanavaro trener bo'libdi, eshitgan bo'lsanglar. Meni ham pasportimda o'zbek deb yozilgan. Shuning uchun o'zbek bo'lganim uchun haqqim bor O'zbekiston terma jamoasi haqida fikr bildirishga. Bangladesh bo'lganda bildirmay qolardim. Kapadze qolsa yaxshi emasmidi deb o'ylayapman. Baribir biz ham bolalardan ja bir haligi medallar shodasini kutmayotgandik o'zi. Lekin baribir Kapadze har holda ikki marta bizni tarixga o'zini ismini yozdirgan trenerda, ikki xil anaqada. Keyin haligi bitta treneringlar "Apendi so'ppa oldim" deb ketaverganda qolgan trener edi. Hozir mana bugun endi Kanavaro kelyapti. To'g'risi, trener bo'lgandan beri bir sana cho'p ham yutmabdi-da Kanavaro. Bunday qarasak. U aldab olib kelib защита ga qo'yib o'ynatamiz deyapsizlarmi? Unisini men anglay olmayapman uncha, lekin haligi Jahon chempionatida murabbiylarning listida Temur Kapadze ismi ham zikr qilinishi kerak degan fikrga kelyapman-da men. Baribir harakat qilganda.